ta'kidlash joizki axborot texnologiyalarining taraqqiyoti va rivoji bugungi mehnat bozoriga ham shiddat bilan kirib bormoqda qaysi sohada bo'lmasin yoshlardan kreativlik yangicha yondashuvlar talab etilmoqda shu bois bugungi kunga kelib ko'plab yoshlar uyda o'tirib internet orqali dizaynerlik tarjimonlik dasturlash reklama repetitorlik kabi xizmatlarni bajarib kelmoqda va o'z navbatida freelancerlik yoshlar o'rtasida tobora ommalashib bormoqda ushbu ommalashuvni keng qamrovda amalga oshirish maqsadida joriy <laughs> yilning 20 sentyabrida navbatdagi frilanserlik bu kelajak kasbi mavzusida forum <laughs> raqamli iqtisodiyot tadqiqotlari markazi tomonidan toshkent moliya institutida tashkil etildi mazkur forumda <laughs> ko'p yillik tajribaga ega nafaqat o'zbekistonda balki eng nufuzli xorij <laughs> kompaniyalari bilan ishlaydigan murakkab frilans platformalarida faoliyat yurituvchi mutaxassislar o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etdi va qolaversa muvaffaqiyatli mehnati sirlari bilan bo'lishishdi forum yakunida an'anaga ko'ra qiziqarli o'yin tashkil etilib omadli talabalarga esdalik sovg'alar topshirildi